Quyoshdan saqlovchi krem tanlashda dermatolog sifatida tavsiyam Broad Spectrum degan yozuvi bo'lgan SPF olinglar. Broad Spectrum bu SPFni ikki xil turdagi nurini himoya qilolmaslik haqidagi belgi. UVB quyosh nuri bor, bu terini kuydiradi. UVA nuri bor, u qaritadi va dog' tushiradi. Mana shu ikkala nurdan himoya qila olgan SPF bu professional SPF hisoblanadi. Endi ba'zi holatlarda bu plus belgisi bilan ham keladi. Xalq tushunishi uchun. Agar ikkita yoki bitta plusi bor SPFlar bo'lsa, bu ikkala nurga himoyasi past degani. 3 ta yoki 4 ta bo'ladigan bo'lsa, unda ikkala nurga ham kuchli himoyaga ega SPF degani. Mana shunga qarab ajratib olishingiz mumkin. Bizdagi barcha SPFlarda mana shu 4 ta plusi bor va eng asosiysi oddiy qo'shonimizda ham, Genesis qo'shonida ham ko'rishingiz mumkin 4 ta plusi bor. Mana shu orqali sizlar sifatli va sifatsiz SPFlarni ajratib olsanglar bo'ladi. Yokida himoya qilish, quyosh pastroq vaqtda yumshoqroq SPFlarni ishlatinglar, quyosh yuqori bo'lgan vaqtda, yozda va achchiq issiq paytlarida yoki dam olishga ketganinglarda 4 ta plusli SPFlarni ishlatishni tavsiya qilaman. Agar sizlarga ham professional dermatologik SPF kerak bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu kelayotgan shanbada qo'limdagi SPF 20 ga tushadi. Bu faqat Telegram kanalda bo'ladi va 1 soatgagina qo'yiladi. Telegram kanaliga qo'shilish uchun kommentariyada plus belgisini qoldiringlar, avtomatik link boradi.